میسیز بر آیا خود یارل گدگ بودن مازو خوش خال میسیز کلده بلن روز دیتو خوش خال میسیز باشا دمه بلن توی مازسیز دمه بلن دو تورش کنی که والله شون چون مصیبت بلا نفسی بر قینچلیگلر جونتن نسنگ اوشه درجه که ایچلیگی چون اولر بو بلنم کفایلنمست اوزلر بر مجلسلرده اوتر بنا غیبت کلرده مومنلرده آزدن قطب باسه هم بربرن ترتب اشاره کلرده و اذا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فكهين uylariga qaytsalar kofirlar ya'ni mujrimlar o'zlarining uylari ahlisiga qaytsalar xursand bo'lib qaytsalar fakihin ya'ni bobladim haligini qara haligi vohobiy o'zib ketayotgan ekan on dedi uni chamandasini chiqardim izza qildim adashgan deb hammani ichida rasulni chiqardim borib uyiga xotin bola chaqasini oldida faxrlanib gapirib o'tiradi Yana vahobiylik haqida gapiryapti. Qur'oni Karim bu oyatda mushriklarni zikr qilayotganligi mufassirlar tomonidan tasdiqlab turilibdi. Mushriklar mu'minlarning oldidan o'tsa, mu'minlar ojiz, yegana ovqati yo'q, kiyimi o'lda-jo'lda, faqat ibodat, iymon bilan turishibdi. Bularni ustidan kulib, bir-birlariga qarab, mana abadiy jannatinglar deb kulib masxara qilib o'tib ketishardi. Uylariga borishsa ham va idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Ikki xil qiroati bor buni. Hafs an Asimdan fakihin rivoyati bor. Boshqa varshda fakihin. Fakih bu fakiha xursandlik. Ya'ni o'zlarini holatlaridan xursand bo'lishadi. Mu'minlarning zaifligini ko'rib, qorni och, egni yupun, uyi joyi yo'qligini ko'rib, ustidan kulib uyga borsa uydan matolari, ne'matlari, kiyim-kechak, dunyo matolari hammasi bor. Bundan xursand bo'lishadi ahllariga borib. Buni nima deyapti? Uyga borib ana vahobiyni boplab qo'ydim deyishadi deyapti. Demak, birodarlar, bizni oshkora mushrik deydi bu. Abdulloh Zufar va uning atrofidagilar bizni musulmon demaydi. Bizni musulmon demaganligi uchun bizga qarshi qurolli harakatlarni asosiy dastakchisi bo'ladi vaqti kelib. Zimdan qilayotganligi bor, uni bilamiz. Musulmonlarni o'ldirishlik, ularga qarshi qurol ko'tarishlikni targ'ibotini boshlaganligini bilamiz. Zimdan harakatlari bor buni. Lekin mana bu joylardagi tafsir, uni eshitayotgan odamlarga singdirayotgan ong, tushuncha o'zidan boshqalarni mushrik deb atayapti. Biz Abdulloh Zufarni xavorij desak, mana bu oyatga ko'ra mujrim hisoblanar ekanmiz, ya'ni mushrik hisoblanar ekanmiz. Biz bizni eshitayotgan, tinglayotgan odamlarga tafsir aytaroq, bularning xatolarini ahli sunnaga to'g'ri kelmaydigan tafsirlarni aytib bersak, biz xuddiki mushrik kabi, Abu Jahl kabi, As ibn Voyil, Valid ibn Mug'ira kabi bo'lar ekanmiz. O'sha oyatlar bizga ekan. Bu oyatlardagi innallazina amanu iymon keltirganlar Abdulloh Zufarning o'zi yakka ekan va uning atrofida faqat uni qo'llab-quvvatlaganlar ekan. Endi insof bilan birodarlar, aql mezoniga ko'ra buni solishtirib ko'raylik. Bizni eshitib turgan, ko'p kuzatib turgan birodarlarimizni 99% aqli hushi joyida, shuning uchun Abdulloh Zufarning gapini bir tinga olishmaydi. Bilishadi, tushunishadi. Lekin o'sha 1% birodarlarimiz bor, yoshlar. Hali hissiyoti jilovlanmagan, aqliy salohiyati haq bilan botilni ajratishga yetmaydigan, dalil keltiryapti-yu degan quruq gapni o'ziga ergashib ketadigan darajada bo'sh odamlarga, birodarlarimizga, ukalarimizga bu ogohlantirish. Ko'zingizni oching. Sizdan Abdulloh Zufar qurbonlik yasay oladi. Oyatdan mushriklar haqidagi ma'noni musulmonlarga qo'llay oladigan darajada qo'shtirnoq ichidagi qobiliyatli bola. Ya'ni sizni musulmonlarni ottira oladigan, o'ldira oladigan odam qilib tarbiyalay oladi, ya'ni. Musulmonni mushrik deya olgan odam uni o'ldira oladi, ya'ni. Chunki uning dalili, u qo'lidagi quvvatli dalili, ya'ni o'zi uchun shu dalil shu. Farosat, fahm shu darajada bularning atrofidagilarni. Kechagi suhbatimda bir jumlani boshini oxirini kesib tashlasang, u jumla mutlaq san ko'zlagan maqsadni ziddini berib oladi. Masalan, xotinim taloq bo'lsin desang,
degan gapidagi desangni olib tashlasang, seni mezoningga ko'ra xotining taloq bo'ladi, seni mezon, meni mezonimga ko'ra bo'lmaydi. Chunki desang degan gapi uni xabar beraroq gapirayotganini ifoda qiladi. Desam, xuddi shu gapimni kesib, meni gapimni 3 marta qaytarib, endi seni xotining taloq bo'ldimi deb so'rayapti. Fahm shu darajada. Tushuncha shu darajada. Bu Abdulloh Zufarning mezonida shunaqa. Men u mezondan bariman. Meni mezonimga ko'ra boshqa oxiri eshitiladi gapni. Guvohlar keltiriladi, eshitilgan odamdan so'raladi, mahkama hal qiladi bunaqa masalalarni, halol harom, kufur takfir masalalarini. Bizning mezonimizda unaqa emas. Meni mezonimda Abdulloh Zufarning xotini taloq emas, meni mezonimda. Lekin Abdulloh Zufarning mezoniga ko'ra uni xotini o'ziga taloq bo'ladi. U qo'llagan mezonga ko'ra. Desak shuni ham fahmlamayapti odamlar. Ya'ni bolalar atrofidagi, balki Abdulloh Zufarning o'zi atrofida trolling kampaniyalarida shu ishni qilishyapti. Nima uchun bunaqa? Chunki fasod kallada. Fasod o'zini haq deb olgan butun xalqni qo'y deydi bular. Bularning eng katta ya'ni belgilaridan bittasi o'zini eng haq yo'ldagi odam deydi. Buni haqligini tan olmasangiz sizni mushrik va mushriklar haqida kelgan oyatlarni hammasini sizga tatbiq qiladi. Ibn Umar radhiyallohu anhu shunga ishora qilganlar. Uyga qaytib borsa, ana vahobiylarni boplab qo'ydim deydi oilasiga deb tafsir qilyapti, qarang. Va idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Bu oyat yo'ldan adashgan xavorij tushunchadagi odamlarga tanqid qilgan, ularga raddiya yozgan odamlarni hammasini mushrik qilib qo'yapti. Tarixda Ibn Taymiyya qolgani yo'q, Imom Boqilloniy qolgani yo'q, Imom Abu Hanifa qolgani yo'q, hech kim qolgani yo'q, Ahmad ibn Hanbal ham qolgani yo'q. Bularning hammasi mana shu oyatga ko'ra uni nazdida mushrik. Abdulloh Zufar bularni hammasini mushrikka chiqarib yubordi bu oyatga ko'ra. Nimaga? Ular ham o'z davrida men musulmonman degan Abdulloh Zufarga o'xshaganlarga raddiya gapirishgan. Xato seni ishing degan. Sen i'tazanna degan Hasan al-Basriy o'zini Ato ibn Vosilga, Vosil ibn Atoga, sen Mu'tazila bo'lding, bizdan ajrab chiqding degan. Shu bilan Mu'tazila bo'lib ketgan. Vosil ibn Ato aytadimi endi Hasan al-Basriyga bu oyatni o'qib? Ana biz haq yo'ldamiz-da, sallar mushrik sallar, mana bu oyatga ko'ra deydimi? Ahmad ibn Hanbal Qur'onni maxluq demaganligi uchun qancha aziyat chekdi. Ustidan kuldi qancha odamlar uni. U endi Ahmad ibn Hanbal najot topgandan keyin bularga qarshi g'alaba qilgandan keyin endi musulmonlarga raddiya berdi deb mushrik deyladim uni. Bu oyatlar birodarlar. Hozir ham bormi bu oyatlarning misolisi? Hozir ham bor. Hozir musulmon bo'lmaganlar tomonidan qilinayotgan masxaralar bu oyatlarni asl tafsiri. Mutlaq musulmon emas. Masalan, Yevropada musulmonlarni oyoq osti qilib ko'radiganlar bor. Bir tiyinga olmaydiganlar bor. O'zlarining mol-u dunyolari bilan faxrlanib, musulmonlar bugun qaloq, texnikada, fanda, ilmda, madaniyatda orqada qolib ketdi deb masxara qilayotganlar bu oyatning tafsiriga tushadi. Bular tushadi. Bu Abdulloh Zufar o'ziga raddiya berishi mumkin bo'lgan odamlarga qarshi ishlatyapti. Demak, Abdulloh Zufarning tafsiri qo'shtirnoq ichidagi uning shaxsiy tushunchalarini qo'llab-quvvatlash uchungina qaratilgan. Shariatga qaratilmagan. Shar'iy asosdagi tafsir emas bu. Davom etamiz. Asr ham yaqinlashib qoldi. Shuning uchun erkak ham, xotin ham uyiga nimani ko'tarib kelayotganligiga qarasin. Birovni malomatini, haqoratini, g'ibatini ko'tarib kelyaptimi yo'q? Agar birov uni ko'nglini ortgan bo'lsa ham, biz aytdik, dunyoda shuni chiqarib qolish shart emas. Yashhadul muqarrabun degan kim bor? Muqarrabinlar ko'radi, bavo banda birovni yomon ko'rgan ekan. Lekin shunda ham bildirmagan ekan. Ko'nglini tugib qo'ygan ekan bo'ldi. Bugun ko'rib qo'yinglar mana shuni sabrini. Faxr bo'ladi bu insonga. Yoki birovdan o'ch olishga qodir ekan, lekin olmagan ekan o'shanda u haqqini. Kechib o'rgan ekan. Mana bugun ko'rib qo'yinglar. Chiqadi hammasi. Iymon kerak bular hammasiga. Uyga
yerga ko'tarib kelib gapdi, unaqa bu ekan, bu bunaqa ekan degan gaplar bu ma'lum mujrimlarning sifati bu. Idan qolabu illa ahlihim qolabu fakihin ahli oilasiga borsa xursand bo'lib bobladim harakat deb bo'ladi. Va idza ra'awhum qalu inna ha'ula ila dallun. Agar ular mu'minlarni ko'rib qolsa, mana ular qasamki adashganlardir. Buni ochiq oyat bo'lishi mumkin emas bugungi kundagi voqealarga. Inna ha'ula ila dallun degan oyatni qarang, nechta ta'kid bilan aytayapti Alloh jumlani ta'kidlab. Inna ha'ula la lom ta'kid. Uni ta'kidi qasam bor. Albatta Allohga qasamki mana shular adashganlar dedi. Demak, mu'min odam bu dunyoda adashgan degan nom qozonsa, bu adashgan haqiqatda deganini bildirmaydi. Biz kim adashgan, kim adashmaganligini qayerdan bilamiz? Keyingi oyatdan oldingi javob beradi. Biz kim adashgan va adashmaganligini hal qilishimiz uchun nima kerak bizga? Keyingi oyat javob beradi. Demak, ba'zi gaplari to'g'ri, ya'ni mutlaqo xato gaplarni gapiraverishligi bilan atrofidagilarni ko'zini bog'la olmaydi. O'shuning uchun ba'zi to'g'ri gaplarni gapiryapti. To'g'ri gap nima? Uyingizga hammaning g'iybatini ko'tarib kelavermang. Bu raqoyiqqa tegishli, axloqqa tegishli tavsiyalar yaxshi. Lekin yana oyatda va idza ra'awhum qalu va idza ra'awhum qalu inna ha'ula ila dallun oyatida mu'minlarni ko'rsalar mana shular haqiqiy adashganlar deyishadi deb aytyapti. Bu ham mushriklar haqida. Mushriklar mu'minlarni ko'rsa, 5 vaqt namoz o'qiyapti, issiqda roza tutyapti, pulidan zakot beryapti, hech narsadan hech narsa yo'q. Qiynalib hajga borib pul sarflayapti, bir qancha ishlarni qilyapti-da mushriklar ko'rib aytadiki, bularning aqli joyidami deydi. Nimaga pulini zakot qilib berib yuboryapti birovga deydi. Issiqda nimaga roza tutib yuribdi bular deydi. 5 vaqt namoz o'qib yumalab yerga yotib turishligini nima foydasi bor, aqli bormi bularni deydi. Haqiqiy adashganlar bular, dunyoning lazzatidan, dunyoning matosidan yuz o'girgan odamlar bular. Deb masxara qilishadi bu oyatning tafsirlarida, barcha tafsirlar. Men hamma tafsirdan o'qib ber desiz, yana qayta o'qib beraman. Bu aytayotgan tafsir yo'q. Birorta tafsirlarimizda, qadimgi tafsirlarimizning ahli sunna tan olgan, e'tibor qaratgan, balog'at fasohatida e'tiborli bo'lgan tafsirlarning birortasida bu aytayotgan tafsir yo'q. Kashshofni misol qildi, Kashshofni sohibi Mu'tazila bo'lgan deganlarga aytib qo'yay. Kashshofning sohibi Mu'tazila bo'lgan, keyinchalik tavba qilganlik e'tibori ulamolar ichida bor va Mu'tazilalikka tegishli tafsirlarini olmaymiz. Lekin umumiy ma'noda ochiq sarohatan bo'lgan tafsirda balog'at ma'nosida Kashshofni e'tiborini barcha ulamolar bir ittifoq tan olishadi. Xo'p, inna ha'ula ila dallun ta'kid bilan kelyapti. Uchinchi ta'kidni bilmasakan bu qasamdan keyingi dallun kalimasi ismiyya kelyapti. O'sha haqiqiy adashganlikka 3-uchinchi ta'kidi bor. Uchinchi ta'kidni tashab ketdi. Mayli, uni ya'ni juda katta xato demaymiz, ta'kid to'g'ri. Ta'kidni kim aytadi? Ta'kid nima uchun kerak? Balog'atda shunday qoida bor. Ta'kid qarshidagi turgan odamdan tug'ilishi mumkin bo'lgan savolga javob bermoqchi bo'lsangiz, ta'kid lozim bo'ladi. Masalan, mu'minlar namoz o'qiyapti-da, mushrik Abu Jahl o'tib ketyapti. Abu Jahlga mu'minlar shunda tikilganda aytadiki, ya'ni holat shu savolni tug'diradi. Ya'ni aytmayapti mu'minlar, lekin holatga ko'ra biz haq yo'ldamiz. Bu dunyoning oqibati bor. Oxiratda qayta tirilamiz. Shuning uchun namoz o'qiyapmiz. Desa, Abu Jahl mana bu gapga javob o'laroq ta'kid bilan javob beryapti. Inna ha'ula ila dallun. Albatta, albatta sallar xatodasanlar. Sallar adashgan yo'ldasanlar demoqchi. Tushunyapsizmi? O'sha ta'kidni mushriklar musulmonlarga nisbatan aytayapti. Abdulloh Zufar bu ta'kidni Abdulloh Zufarlar musulmonlarga qarshi aytayapti. Abdulloh Zufarlarga ergashmaganlarga qarshi aytayapti. Xavorijilikning sof bugungi kundagi misoli bu. Alloh oyatda aytadiki, "Va ma ursilu alayhim hafizin." Ular bu mu'minlarni ustidan adashib ketishligidan saqlab turadigan, saqlovchi qilib ularga risolat jo'natilmagandi-ku deydi.
biz aytgandik mana shu oyat bugungi kunda chiqib olib u adashgan bu adashganga chiqarayotganlarga belini sindiradigan oyat mana Alloh huzuridamiz hakam. وَمَا اُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَدَكِ اُرْسِلُوا كَلِيمَسِنِ رِسَالَتْ بِلَنْ كَلْجَنْ رِسَالَتْ بِلَنْ كَلْمَگَنْ كِي دِبْ تَفْسِرْ قِلِيَبْدِ وَبُ آيَتْتَ رِسَالَتْ بِلَنْ كَلْمَگَنْ رِسَالَتْ دِگَنْدِ قُرْآن آيَتْلَرِ حَدِيثِ شَرِفْلَرْنِ nazarda tutyapti. Ya'ni bu bilan atrofidagilarga risolatga biz amal qilyapmiz. Bizda risolat bor. Biz Qur'onga, sunnatga amal qilyapmiz degan ma'noga urg'u bor. Lekin tafsirda mutlaqo hech kim birorta mufassir ursiluni risolat bilan kelgan deb tafsir qilmagan. Tabariydan o'qiymiz. الله أكبر الله أكبر بزده أظن أيتي يبتي أشكر ولا إله إلا الله حيانا الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله حيانا الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة وبعث اللهم مقام محمد إنك لا تخلف الميعاد خب برادر لار وما أرسلوا عليهم حافظين وما أرسلون رسالات بلن كلمة جلر يبر المجلر ديبت إند ابن كثير ده وما أرسلوا عليهم حافظين أي وما بعث هؤلاء المجرمون حافظين على هؤلاء المؤمنين ما يصدر من أعمالهم وأقوالهم ولا كلفوا بهم يعني أرسلوا بعثوا دجان يبر المجان دجان رسالات بلماس يبرشليك أوزة bularga vazifa yuklab yuborish ma'nosi bor. Bu yerdagi ursiluni ma'nosi risolatga urg'u emas, vazifaga urg'u. Bularning vazifasi nima? Nima vazifa bilan yuborilmagan? Ular borib ay ma bu'isu ular yuborilmaganlar ha ulail mujrimun bu mujrimlar, ya'ni mushriklar hafzina ala ha ulail mu'minin mu'minlarni tekshirib yurishga yuborilmagan. İnne haulâi ladallûn dedi-yu müşrikler. Bular adaşkanlar degeniga Alloh taolo aytibdiki, ey müşrikler, senler kim adaşkan, kim adaşmagan, kim nima amal qilyapti, bunu tekshirgani borganmisanlar? Senlerge bu vazife berilganmi? Senlerning vazifang bu emas deyapti Alloh taolo. Mu'minlarni tekshirishmas, senler o'zing iymon keltirishga kelgansan dunyoga. Lekin iymonni tark qilib, mu'minlarni bunisi xato, bunisi to'g'ri deb yuribsanlar. Deyapti Alloh taolo. Bu mushriklarning mu'minlarga nisbatan gapi. Ursiluni Abdulloh Zufar risolat bilan yuborilmagan deyapti. Va bunga birodarlar, yaxshi e'tibor bering, urg'u beryapti. Urg'u. Bir insonni adashganga chiqarish o'tmishdagi mushriklardan ishi bo'lgan bu. Hech narsa o'zgarmaydi bular. Sahobalarni, mu'minlarni, payg'ambarlarni adashganga chiqarishgan. Qasam ichib, vallohi yanlish adashgan deydi. Hech narsa o'zgarmaydi bu adashgan deyishlik bilan.
kim adashgan adashmaganligini Alloh aytayapti ki sen o'zi bu mu'minlar ustidan nima sen o'zi hifz qiluvchi ularni adashib ketishligidan saqlovchi qilib jo'natilganmisan o'zi sen nima? Yata g'omazun degani ku. Bu adashgan haqiqatda deganini bildirmaydi. Biz kim adashgan kim adashmaganligini qayerdan bilamiz? Keyingi oyatdan oldingi javob beradi. Turadigan adashganga chiqarish o'tmishdagi mushriklardan ishi bo'lgan bu. Hech narsa o'zgarmaydi bu bilan. Sahobalarni, mu'minlarni, payg'ambarlarni adashganga chiqarishgan. Qasam ichib o'q. Sahobalarni, mu'minlarni, payg'ambarlarni adashganga chiqarishgan. Vallohi bular adashgan degan deb tafsir qilyapti. Bu to'g'ri gap. Lekin bu gapni yuqoridagi gaplari va keyingi gaplariga qo'shsangiz, sahobalar, payg'ambarlar, to'g'ri yo'ldagi, haq yo'ldagi odamlar bizmiz demoqchi. Abdulloh Zufar demoqchi. Ularni xato xavorij yo'lini gapiryapsan, musulmonni mushrik deyapsan, noto'g'ri degan odamlarga mana bu oyatda va ma ursilu alayhim hafizinni tatbiq qilyapti. Ibn Umar naqadar haq gapirganlarini ko'ring, ya'ni. Alloh yanish adashgan. Hech narsa o'zgarmaydi bu adashgan deyishlik bilan. Kim adashgan adashmaganligini Alloh aytayaptiki, sen o'zi bu mu'minlar ustidan nima sen o'zi hifz qiluvchi ularni adashib ketishligidan saqlovchi qilib jo'natilganmisan o'zi sen nima? Alloh aytayapti deb gapiryapti. Orqasidagi ma'no Alloh iroda qilgan ma'no emas. Ko'zimizni ochishimiz kerak bo'lgan joylar shu joylar. Alloh aytayapti deyapti, Qur'onning oyatini o'qiyapti, tafsir aytganda mutlaqo boshqa narsani aytayapti. Qur'on dalolat qilmagan, sabab nuzul bo'lmagan, muxotob ya'ni maqsad qilinmagan Abdulloh Zufarni xato deyishi mumkin bo'lgan odamlargagina qaytlayapti. Mana bu eng og'ir jinoyatlardan hisoblanadi. Qur'oni Karimni o'zgartirishga hech kimning kuchi yetmaydi. Qur'onning o'zgartirishligidan noumid bo'lgan din dushmanlari. Lekin Qur'onga ma'no aytadiganlardan umidi bor. Qur'onga ma'no aytayotganda Qur'on o'qib mana bu ma'noda bu degan odamlarni vasvas qilishlik umidi bor shaytonning va din dushmanlarining. O'shalardan bittasi Abdulloh Zufar bo'lib chiqyapti hozir. Qur'on mushriklar haqida gapiryapti. Bu o'ziga qarshi bo'lgan odamlarga buni ishlatyapti. Ya'ni Abdulloh Zufar din emas, u musulmon, musulmon u. Lekin islom emas u. Uning tushunchalari bir musulmonning tushunchalari, lekin islomiy tushuncha emas u. Ya'ni islom bilan quvvatlangan salaf ummatning gaplariga muvofiq kelgan gaplar emas bu. Ahli sunna bu gaplarni qabul qilmayapti. Ahli sunnaning tafsirlarini ko'ryapmiz. Mutlaqo bu gaplar shariatga nisbatan tasdiqlangan gap bo'lib chiqmayapti. Mu'min odam aytishiga kerak bo'lgan gap bugungi kunda tutruqsiz bir odam umrida qo'liga ushlab bir Qur'onni o'qib chiqmagan yoki tafsirini o'qib chiqmagan yoki bir hadislarda sharhini o'qib chiqmagan bir odam kelib olib ayollar o'zlaricha ba'zi erkaklar yoki hal qilyapti qonunchi adashgan ekan nima ekan adashganligi dalil desa kattalar shunaqa deyapti ekan. Assalomu alaykum. Mumkin domla? Mushuklarga o'xshab qolmagan kattalar shunaqa deydi deb bir odamni adashganga chiqarib bo'lsa. Kim adashganligini aniqlamoqchi bo'lsangiz Alloh qarang nimani shart qilyapti. Va ursilu risolatda olingan. Ya'ni risolat bilan hal qilinadi. Kim adashgan adashmaganlik. Sen agar mu'min bandalarni adashib ketishligidan qo'rqib ularni hidoyatda saqlab qolib hifz qilmoqchi bo'lsang Alloh aytayaptiki senga o'zi risolat kelganmi yo'qmi shuni ayta ol. Alloh aytayapti deyapti. Va oyat o'qiyapti. Va tafsir qilib qo'shtirnoq ichida Zufariy tafsiri bu. Zufariy tafsiriga ko'ra mutlaqo o'sha Samarqandda yashayotgan qishlog'ini tegirmon toshini gapirib beryapti. Kallasida aylanayotgan tegirmon toshini. Qayerda bor, qaysi tafsirda bor? Va ma ursilu alayhim hafizindagi ursiludan murod risolat bormi sanda? Shariat bo'yicha keltirilgan risolat bormi degan gap qayerda bor? Ursiluning risolat ma'nosidan kelib chiqishligini hech kim inkor qilmaydi. Buni ham inkor qilyapti deb o'ylab har xil gap qiladi bular. Lekin birodarlar, bu joydagi ursiluning ma'nosi bu'itu o'zi, yuborilgan. Endi risolat bilan hal qilishlik masalasini farazan bu gap bor o'zi. Bir narsani haq yoki botilligini o'lchovi
shariat o'lchovi bilan bo'lish kerak. Qur'on, hadis, salaf ummatning fahmi bilan bo'lish kerak. Xo'p, shu salaf ummatning fahmi bilan, Qur'on va hadis bilan o'lchaylik, qani kim adashgan bo'lib chiqdi hozir? Qur'oni Karimda mujrimlar, mushriklar haqidagi oyatlarni o'qib, Abdulloh Zufarni tanqid qilgan odamlarga buni ya'ni tatbiq qilyapti, ishlatyapti. Kim adashgan? Qaysi mezonga ko'ra buni qo'llab-quvvatlaydi? Abdulloh Zufarning bu gapini qaysi ahli ilm qo'llab-quvvatlaydi? Bugungi kundagi tirik ulamolardan ahli ilm deb tanilgan kimni tanisangiz, oboringda shu tafsirni Abdulloh Zufarni qo'yib bermang. Mana shu joyda mujrimlar, mushriklar haqidagi oyat falonchini vahobiy degan odamga tushadimi deb ko'ring. Bitta odam aytsa shuni dalil keltirib, mana bu tafsirda shunaqa degan. Masalan, bugun qadimda deylik, vahobiylik yo'q bo'lgan deylik. Havorijlar haqida shu oyatni aytgan bormi? Shi'alar haqida shu oyatni aytgan bormi? Shi'alar haqida. Shi'a ham bid'at ahli. Bitta bo'lsa ham keltiring desangiz, yo'q, keltirmaydi. Demak, sehrgar haqida gapiradigan ba'zi safsatavozlar bor. Asl sehrgar, asl sehrgar Abdulloh Zufar. Masalan, sehr ko'zboylag'ich bo'ladi. Aqli biroz sehrgarning qilig'iga aqli yetmagan odam uni qo'li ostida sehriga mahliyo bo'lib o'tiraveradi. Aqli yaxshi odam, bilgan odam, sehrning sirrini bilgan odam uni sehriga aldanmaydi. Aldanmaydi. Musulmonlarni ilmiy saviyasini shuni uchun biz ochishimiz kerak, yetkazishimiz kerak. Bu narsalar o'sha ma'noda musulmonlarning manfaatiga xizmat qiladi inshaalloh. Ursilu risolatdan olingan va sanda risolat bormi? Mu'minlarni muhofaza qiladigan deyapti, saqlab qoladigan. Muhofaza qiladigan, saqlab qoladigan degan ma'nosi yo'q. Hifzni saqlash ma'nosi bor. Oyatda ularni tekshirib yurish, ularni har doim muhofazaning ma'nosi muroqaba o'zi. Raqib, orqasidan taftish qilib yurishga aytiladi. Hafizin alal muslimina hafizin muvakkilina bihim yahfaduna alayhim ahvalahum degani. Hafizin degani mu'minlarni muhofaza qilib yurish, saqlab yurish emas, mu'minlarni qilayotgan amallarini tekshirib, ularni shu orqasidan qadamma qadam izma iz tekshirib yurishlikka aytiladi. Tafsirni mutlaqo chayqab butqasini chiqarib tashlayapti. Risolat Qur'on sunnat. Nima bor senda? Isbotla Qur'on bilan sunnat bilan, qiyib qol bilan emas. Qur'on va sunnat bilan isbotlayapmiz. Mana Qur'on, sunnat, tafsir turibdi. Shu o'rinda yana qayta aytamiz. Nabiy sallallohu alayhi va sallamni sehrgar dedi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamni Abdulloh Zufar oshkora mubosharatan sehrgar dedi. Bunga dalil deb inna minal bayani la sihronni keltirdi. Inna minal bayani la sihron hadisi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning so'zlarini sehrgar deyishlikka dalil bo'lmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning so'zlarini sehr degan odam Os ibn Voyil tarixda Qur'onda uning zikri bor. Bunga hali ham tavba qilmasdan Qur'ondan dalil keltiryapmiz. Hadisning dalili bunga tushmasligini aytyapmiz. Muslimda rivoyat qilgan Nabiy alayhi salatu vasallamning qizarib qilgan da'vatlari Rasulullohning gaplarini sehr deyishlikka dalil bo'lmaydi. Gapni aylantirmasdan konkret gapirsin, mana o'rtada turibdi. Mana Qur'on bizda, mana sunnat bizda. O'rtada turibdi. Bizni shaxsiy tushunchalarimizni otib yorsin. Chiqsin shu gapni, ya'ni tavbasini qilsin musulmonlarga. Atrofidagi bechoralarni aldayotganligini tan olsin. Qur'on va sunnat bilan adashgan, mana hozir aytayapman men. Bu Abdulloh Zufarni adashgan deyishligim bilan Qur'ondagi bu oyatda kelgan mujrim mushriklardan bo'lib qolmayman men. Allohni yakka deb bilaman va Abdulloh Zufarni adashgan deyishligim islomni adashgan deyishligim bo'lmaydi. Abdulloh Zufar xavorij tushunchadagi bola, ilmiy salohiyati yetarli emas, odamlarga dars beryapman deb aslida tafsirni faqat o'zining jig'ildonini qo'llab-quvvatlashlikka ishlatyapti. Mutlaqo mufassirlarning tafsirlariga to'g'ri kelmayapti tafsiri.
Şunu biz aşkar kılıçlık için bu sohbetini kılıyoruz. Bize bilenmez. Kur'an bilen, sünnet bilen ispatlı. Hani şunun için Allah ve men ursilu diken risalet kelimesi. Uzada hala bir risalet yok onun. Yine urgu biri yaptı. Ursilu'nu risaletke urgu biri yaptı. Tafsirlerde yok o. Yani özene men risalet egesi men, Kur'an, sünnet men için asasi mizan, seller sellerde bu narsa yok degen mafhumiyetini atrafı degilerini başdaki sindir yaptı. Mendeki yani taftiş, yani taftiş değil miyiz? Mendeki tecrübege kure guvah bulup durgen narsanız braderler, bu Abdullah Zufar'ın atrafıdaki adamlarda hayana kayıtıp eytemiz, ona kadar seviye yok. Gapni tushunmaydi. Ya'ni ko'zini oldiga parda tushgan. Manqurt tushuncha shu. Kecha Abdulloh Zufarning mezoniga ko'ra jumlaning yarmini kesib olsa, Abdulloh Zufar o'zini xotinini taloq qilgan bo'lib qoladi unda. Degan jumlani mutlaqo tushunmayapti bular. Tushunmayapti. Bizni masxara qilyapti. Mana bu oyatga ko'ra agar Abdulloh Zufarning mezoniga ko'ra agar solishtiradigan bo'lsak, Abdulloh Zufarning atrofidagilar mushrik bo'lib qoladi unda. Ular bizni masxara qilyapti, kalimalarimizni kesib, boshqasiga aylantirib, bizni ustimizdan yadhakun kulishyapti. Lekin men Abdulloh Zufarning mezonini qabul qilmayman. Bularni aytamanki, xato qilyapti, ilmi yo'q, salohati yo'q, gunoh ish qilishyapti deyman. Men mushriklarni ishini qilyapti demayman. Lekin bu mezon Abdulloh Zufarning mezoni, mana tafsir Abdulloh Zufarning tafsiriga ko'ra bu ishni qilayotganlar mushrik bo'lib qolyapti. Ularning mezoniga ko'ra. Bir quruqchilik qilib adashmasligidan saqlaydigan. Shunchaki podaga qo'shilib qolgan odam, podaga qo'shilgan quyularni ko'rsangiz, bir odam bir hushtak chosa, boshda bitta quy yugursa bo'ldi, hammasi orqasiga yurib ketaveradi. Nega yuryapti o'zi ham bilmaydi. Qayerga olib ketyapti uni o'zi ham bilmaydi. E'tibor qaratasiz, mana shu joyda Abdulloh Zufar bu odamlar deyapti, qo'yga o'xshab qolgan. Xalq shunaqa bo'lib qoldi deyapti. Xavorijiy tushunchaning eng cho'qqi belgilardan bittasi. O'zini eng haq yo'ldagi odam deydi, o'zidan boshqa odamlarni hammasini adashganga chiqaradi. Hatto uyalmasdan butun boshli xalqni qo'y deyapti. Bitta odam shuttak chalsa, bitta qo'y yursa, hammasi o'sha tomonga yuradi, deyapti. Bu gap xalqqa haqorat bu. Xalq dono bu. Xalq bir odam gapirsa orqasidan shunday ergashib ketaveradigan saviyadagi odamlar emas. Xalqning ichida qancha-qancha Allohning do'stlari bor. Bularni haqorat qilish. U Amerikada turgan Akrom degan safsatovoz shilta o'zbeklarni hammasini dayus, deyapti. Tushuncha shu. O'zini haq deydi. O'zidan boshqa hammani, butun boshli xalqni dayus deb tashayapti. Bu sadaqa-i joriya bor Ahmad Firdavsiy. O'zbeklarga hammasiga tufurdim deyapti. Endi Abdulloh Zufar, Abdulloh Zufardan bular ilhomlanyapti. Abdulloh Zufar bularni tepasida o'tirib olib, xalq qo'y deyapti. Xavorijiylikni, ya'ni hodisati turishlari mana shunday. Mana shu ahvolga kelgan bular. O'zini haq yo'l deydi, unga ergashmaganlarni hammasini xalq qo'y deydi. Lekin asli bu mezon Abdulloh Zufarga solib ko'rilsa, Abdulloh Zufar o'sha echki. Unga ergashib yurgan oz sonli to'da qo'ylar ular. Bu qo'ylikdan qutulish uchun biroz ko'zni ochish kerak bular. Butun boshli xalqni qo'y deyishligidan maqsadi shu, o'zining echki ekanligini berkitish uchun bu gapni gapiryapti Abdulloh Zufar. Xalqni qo'y deyishga seni nima haqqing bor Abdulloh Zufar? Shu xalq seni yedirdi, shu xalq seni ichirdi, shu xalq seni tarbiya qildi, shu xalqni tuzini yeb endi tashqariga chiqib og'alaringni xursand qilaman deb xalqni qo'y deyapsan. O'sha qo'y degan xalqing ichida onang bor, qo'y degan xalqing ichida otang bor, qo'y degan xalqing ichida seni yaqinlaring bor. Ular ham qo'ymi? Xalqni qo'y deyishga nima haqqing bor seni? Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan sahih rivoyat bor. Odamlar buzilib ketdi degan odam ilk avval buzilgan odam. O'zi buzilgan o'shani. Xalqni qo'y degan odam o'zi qo'y. O'zi echki u. Qo'ylikka ham yaramaydi u. Abdulloh Zufarning echki ekanligiga mana bu gaplari dalil ya'ni. Kim
kim adashganligiga chiqarayotganda bu inson bilvasin risolat bilan hal qilish kerak. Va men ursul alayhi hafiz. Bugun kunda yoki kelib ana hokimlar, davlat boshliqlari kelib mullalarga nasihat qilyapti. Kulgulik narsa bu. Qarab yuringlar, yoshlar adashib ketyapti. Shu aqlini yegan mullalar shunda tili yo'qmiki, sen o'zi risolat bormi senda? Bular adashgan yoki adashmaganini chiqarishlikka yo'q, aksincha u qarsak cho'ladi. To'g'ri yoshlar adashib ketyapti. Biz ularni to'g'riga solishimiz kerak. Chunki o'zida ham risolat yo'q-da o'zi. Risolatga yopishib olganligini sababini tushunyapsizmi? Risolat meniki demoqchi va O'zbekistondagi ba'zi vaziyatlarni umumiylashtirib, hokimlar xalqlar adashib ketdi deb mullalarga aytsa, mullalar qarsakchalayapti deyapti. Demak, maqsad oyatlarni, mushriklar haqida kelgan oyatlarni mutlaqo mullalarga qarshi ishlatyapti bu. Hokimlardan so'rash kerak edi, risolat bormi sanda deb. So'ramaydi. Endi chunki deyapti. Chunki mullalarda ham risolat yo'qda deyapti. Risolatga urg'u berganligining maqsadini tushundingizmi? Anglab yetdingizmi? Risolat bizda xolos demoqchi atrofidagilarga. Biz risolat egalarimiz demoqchi. Xuddi Abu Hanifaga tavba qil, dindan chiqdingsan, dinga qayt degan xavorijlarni o'zi. Xuddi Ali radhiyallohu anhu ga sen kofir bo'lding, tavba qil degan xavorijni o'zi. Xuddi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga sen tavba qil, adolat qilmading degan da'voni qilgan xavorijni o'zi. Bir xil Hazrati Ibn Umarning gaplarining tasdiqi birodarlar. Qur'oni Karimda mushriklar haqidagi oyatni mutlaqo hammasini musulmonlarga, yana gapni boshida ham oxirida ham mullalarga tegishtiryapti. Nimaga? Abdulloh Zufarning haqiqiy ma'nodagi kushandasi mullalar. Uni zalolatini mullalar ochib beradi. Mulla bo'lmasa Abdulloh Zufarni hech kim xatosini ko'rmaydi, ko'ra olmaydi. Baqirib gapirib, muammoni gapirsa, haqni gapirdi deb o'ylayveradi. Mana shu gapdan keyin bir joyda bu Abdulloh Zufarni boshqa bir ma'ruzasini avval aytgan edim. Ya ahlal kitob ta'alu ila kalimatin sawa oyatini o'qib, ya ahlal kitob deyapti Alloh taolo. Ey kitob ahllari, ey kitob berilganlar, tafsirni hammasini ko'ring. Hamma tafsirda ya ahlal kitobdan murod yahudi va nasroniylar. Ya ahlal kitob ta'alu ila kalimatin sawa oramizda barobar bo'lgan kalimaga kelinglar. La ilaha illallohga kelinglar. Hammamizga bir, ya'ni mahkum ham hokim ham bir bo'ladi. Degan oyatni o'qib, tafsirni qarang. Ya ahlal kitobning tafsirini qarang. Ey 30 pora Qur'onni, 10 ta qiroatni yodlagan qorilar, ey hadisdan sanadi bor muhaddislar, kelinglar bir kalimaga deyapti. Ochiq oydin ahli kitoblar haqidagi oyatni olib, bu xitobni o'zingga payg'ambar maqomidagi odam bahosini berib, payg'ambar alayhi salatu vasallam aytibdilar: "Ey ahli kitoblar" deb. Abdulloh Zufar: "Men aytibman, ey ahli kitoblar, Qur'on yodlaganlar, hadis yodlaganlar, kelinglar bitta kalimaga" deyapti. Shuni gapirganda aytdimki, Ibn Umarning ayni gaplarini isboti shu. Kofirlar haqida muboshalatan ochiq-oydin kelgan oyatni musulmonlarga ishlatadi. Desam, buni raddiyasiga bu nima deb chiqdi? Ko'pchilik o'ylaydiki, Abror Muxtar Aliyga raddiya bermaydi deb. Shu kungacha nechchi zamondan beri to'xtamay men haqimda raddiyasi asosan. Chunki buni tishini sindirayotgan, buni burnini kesib olayotgan biz bo'lyapmiz hozir. Dumini bosib olayotgan biz bo'lyapmiz. Shuning uchun alamidan achishganidan bu har suhbatida kofir mushriklar haqidagi oyatlarni Abror Muxtor Aliyga tushgan degan imoni ishorani qilib ketyapti. Shunda mana deyapti. Nabiy alayhi salatu vasallam Ali radhiyallohu anhu ni uylariga borganda nimaga tahajjud o'qimaysizlarmi, turinglar deganlarida hazrati Ali radhiyallohu anhu farz o'qib uxladik deganlar. Shunda innal insana va kanal insanu aktara shay'in jadala oyatini o'qiganlar. Nabi sallallohu alayhi vasallam tizzalariga urib va kanal insanu aktara shay'in jadala degan oyatni o'qiganlar. Bu Kahf surasida kelgan
mushriklar haqida nozil bo'lgan oyat. Lekin vakanal insandan murod inson kalimasi inson nomiga loyiq bo'lgan hammaga tushaveradi. Mujodala qilib iymonga, islomga qarshi mujodala bahs qilganlar mushriklar edi, ular haqida tushgan edi oyat. Lekin inson kalimasi hammani o'z ichiga olganligi uchun uni mutlaq ishlatsa bo'laveradi. U ya ahlal kitob kalimasini Qur'on yodlagan, hadis o'qigan ulamolarga qarata aytganligini oqlash uchun mana bu dalilni keltiryapti. Demak, Abdulloh Zufarni alohida dini bor. Zufariy dini bu. U o'sha dinga iymon keltirgan va u o'sha dinning qo'shtirnoq ichidagi payg'ambari u o'zicha. Va uning o'sha diniga qarshi chiqqan odamga o'zining mafhumiy tushunchaviy dinlari bilan doim mushrik, kofirlik tamg'asini bosa oladi. Mana buni biz qisqa oyatlarda tafsirini ko'rdik. Yana to'xtamay gapirishimiz mumkin. Men masalani oydin bo'lishligi uchun, ko'pchiligimizga ma'lum bo'lishligi uchun qisqaroq gapirmoqchi edim. Tafsirlarimizni ko'rdik. Ko'p tafsirlarni hammasini olib kelib o'qisangiz ham Abdulloh Zufar aytayotgan tafsirni mutlaqo ma'nosi tafsirlarda yo'q. O'zi to'qiyapti u gaplarni. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan Imom Termiziy va Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan Imom Nasaiy qilgan rivoyat bor. Imom Termiziy bu rivoyatni hada hadisun hasan deganlar. Bu hasan hadis. Deganlar o'sha hadisda aytadilarki, man qala fil Qur'ani bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kim Qur'onga o'zining fikri bilan, shaxsiy tushunchasi bilan ma'no aitsa, joyini jahannamdan tayyorlab olsin. Menimcha bu Nasaiyni rivoyati. Termiziyni rivoyatida man qala fil Qur'ani bi ghayri ilmin fa idha asaba fa axta deganlar. Kim Qur'onga ilimsiz tafsir aytsa, to'g'ri topsa ham xato qilgan bo'ladi dedilar. Bu oya, bu hadislar Abdulloh Zufarning naqadar xatarli o'rinda ekanligiga dalolat qiladi. Mana oyat bilan hadis bilan gaplashamiz dedi-yu, hozirgacha Abror Muxtor Aliyning shaxsiy gapini eshitmadingiz. Eshitgan bo'lsangiz tashang u gaplarni. Oyatga ko'ra oyatning ma'nolari mutlaqo Abdulloh Zufar aytgandan boshqa ma'noda. Oyat mushriklar haqida nozil bo'lib turibdi, Abdulloh Zufar uni musulmonlarga tatbiq qilyapti. Oyatda ursilu kalimasi bu'isu kalimasi ma'nosida kelgan bu risolat ma'nosini beryapti unga. Oyati karimada mushriklar musulmonlarning ustidan kulgani haqida gap ketyapti. Abdulloh Zufar vahobiy degan odamlarga tegishli bu oyat deyapti. Ibn Umar radhiyallohu anhu mushriklar haqidagi oyatlarni musulmonlarga tatbiq qiladi xavorijlar deganlari isbotini topyapti. Va mana bu ilmsizlarcha o'zining shaxsiy fikri bilan, shaxsiy fikri degani biroihi o'zini qo'llab-quvvatlash uchun tafsir aytadigan bo'lsa, joyini jahannamdan oldin tayyorlab olsin deyaptilar. Hadis bu. Imom Termiziyni oching, Imom Nasaiyni oching. Bu tafsir, bu hadis bor. Va bu hadisning ma'nosiga endi Abdulloh Zufar nima deb javob beradi? Qachon tavba qiladi? Atrofidagi birodarlarim, ukalarim, opa-singillarim, ko'zingizni oching. Kim sizni aldayotganligini ko'ring. Qanday aldayotganligini ko'ring. Islom shaxsiy tomorqasi bo'lib qolgan bularni, ya'ni qo'shtirnoq ichidagi islom. Islom nomini gapirib, Alloh taolo aytayapti deb arabcha o'qiganda oyat o'qib, ma'no aytayotganda Allohga tuhmat qilyapti. Alloh taolo Moida surasida "Oman lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun" degan. Kim Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmasa, ana o'shalar kofirlardir degan. Mana bu oyatni ko'pincha bizga tatbiq qilmoqchi bo'lishadi. Oyatning tafsirini o'rganing, yaxshilab qarab ko'ring, umumiy ma'noda kelgan kalimalar Qur'on o'qib tarixda salaf ummat aytmagan ma'noni aytib, o'zining shaxsiy fikrlarini qo'llab-quvvatlashga urinayotgan odam
Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmayotgan odam, o'zining tushunchasi bilan hukm qilayotgan odam bo'ladi. Ursiluni risolat bilan kelmagan deb tafsir qilyapti. Tafsirda yo'q bu gap. Abdulloh Zufarning shaxsiy gapi u. Demak, mana bu oyatga ko'ra o'zi dindan chiqib ketadi. Bu amalini aytayapman. Men hozir bu gap bilan Abdulloh Zufar kofir bo'ldi demayman. Bizda unaqa gap yo'q. Kofir kufr masalalari mahkama masalalari. Lekin qilayotgan amali Qur'onga yangilik kirishtiryapti. Salafdan hech kim ursiluni o'sha oyatda boshqa joyda kelgan ursilu, risolat Rasulullohning risolat bilan kelganlari bor. Lekin bu oyatda ursilu bu'itu ma'nosida risolat bilan bordi degan ma'noda emas. Demak, umumiy xulosa birodarlar shu. Haq subhanahu va taolo bizlarni haqni o'rganib borishligimizda o'zi qo'llab quvvatlasin, dinimizni sof manbadan o'rganib borishligimizga o'zi yordam bersin va xatarni sezib bilib boshqalarga ham yetkazishimiz kerak. Bu xatar bu. Qur'on oyatlarigaki xiyonat qila olgan odam inson jonu moli qoniga xiyonat qilishligi oddiy hol. Oddiy hol bu. Abdulloh Zufar odam o'ldirishlik uchun fatvo topib bera oladigan odam. Jinoyatni bu jinoyat emas deya oladigan odam. Masalan, yo'l harakati qoidasini buzsak, savol bor shunaqa. Abdulloh Zufarga shuni ham tavbasini qilganligi yo'q. Yo'l harakati qoidasini buzsak va bizni GAI to'xtatsa, GAI xodimi unga 1-2 so'm puliga qo'liga pul berib ketsak bo'ladimi desa, u pora bo'lmaydi. U GAIlar hammasi it, itga suyak tashagandek chiqib ketaverasan deyapti. Savolda yo'l harakati qoidasini buzsak degan jumla bor. Yo'l harakati qoidasini buzgan odamlarga pora berib chiqib ketishlikka fatvo top beryapti. Buni tavbasini qilgani yo'q, eskirdi bu mavzu. Odamlar buni esdan chiqarishligi uchun ko'tarmay qo'yishdi. Lekin bizni esimizda turibdi u. Qanaqasiga yo'l harakati qoidasini buzgan odamni u to'g'ri pul berib chiqib ketishligiga fatvo beradi? Qanaqasiga? Yo'l harakati qoidasi buzishlikka nimalar kiradi? O'rtadagi palasani bosish, qizil chiroqdan o'tib ketish, belgilangan tezlikdan oshib ketish, peshoxotga yo'l bermasdan borib peshoxotni urib yuborish, qizil chiroqdan o'tib boshqa bir yashilda kelayotgan odamning mashinasiga borib urib pachag'ini chiqarish, uni o'rtadagi chiziqni haligi qaytish mumkin bo'lmagan joydan qaytib bir odamni bosib o'ldirib qo'yish, bular hammasi yo'l harakatini buzishga kiradi. Mutlaq so'ralyapti. Bunga mutlaq javob beryapti. Bo'laveradi, deyapti. GAIlar hammasi it, ularga suyak tashagandek chiqib ketaverasan, deyapti. Jinoyatga fatvomi bu? Fatvo. Odam o'ldirishga ham shunda fatvo beradi bu. Odamlarni shunga tayyorlayapti bu. Atrofidagilar odam o'ldirishlik uchun tayyor bolalar. Tasavvur qilasizmi bir odamni o'ldirishlik ne kadar og'ir ish? Abdulloh Zufarni eshitganlar o'ldira oladi. Chunki tafsirlarni mana shunday qilib ularga yediryapti. Musulmonlarni nafratli qilib tarbiyalayapti musulmonlarga qarshi. Mulla degan kalimani din dushmanlari obro'sizlantiradi. Buni ichimizdan turib mullalarimizni, ilm egalarimizni obro'siga Abdulloh Zufar tajovuz qilyapti. Alloh subhanahu va taolo insob bersin. Uni atrofida eshitib yurgan birodarlarimiz ko'zini ochishligini nasib qilsin. Ilmiy asosdagi gaplarimizda xato bo'lsa, tan olamiz. Ko'rsatsin, doim tayyormiz. Lekin ilmiy asosga ega bo'lgan gaplarimizni ko'z yumib, bizni gaplarimizda shaxsiy gaplarni kesib-kesib bir-biriga ulab, ustimizdan kulib o'tirganlar dunyoda ham buni javobini inshaalloh robbil alamin berishadi. Oxiratda ular qilib yurgan savoblarini biz uchun qilayotganlarini esdan chiqarishmasin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. روحي